ko'tarla da tepaga. Mana soatlar bilan o'rdola. O'rdola hammaga salom. Anaqa yoshlarni bayram bilan tabriklayman, masalan, Ramazon oyi bilan marhamat. O'tib ketgan avvalambor o'tib ketgan Navruz ayyomi muborak bo'lsin. Hozirda roza ayyomimiz muborak oyimiz kirib keldilar. Hammani chin qalbdan tabriklayman. Hammaga sabr toqat tilayman. Roza tutayotganlarga rahmat sog'lig'ingizga. Biz ham hammamiz jamoamiz bilan birgalikda sizlarni barchalarni roza Ramazon oyi bilan muborakbod deymiz. Rozadorlarga sabr siri, sabr tilaymiz. Bo'lsa boshqa kulib turamiz. Rozadorlarimizga sabr tilaymiz. Ilohim Alloh sizlarga quvvat bersin. Biz ham xudo xolisi narsa ekan. Aylanib shu yerga keldim endi. Hammaga sabr tilaymiz. Bo'ldimi derdingizmi? Bo'ldingizmi? Jahon problema deyotasiz. Siz ham doim. Ketib qolgan. Mana Hasanboy aka o'tib ketyapti. Mana jonli efirimizda. Assalomu alaykum Hasanboy aka. Chatchayapsizmi? Qanaqasiz? Chatchayapsizmi? Rahmat. Rahmat sog'. Qo'shqonmanda. Hamma yulduzda shotda ekan. Qadirdonlar Hasanboy Do'smatovni ko'rib qoldim hozir. Давайте, давайте, может так. Qadirachki bormi kana? Что? Нет, тоже очки. Братан, двигай мой. А, что тренд у вас? Радик мой, Радик. Вот, сейчас мой друг мне даст очки на прокат, рент-кар, рент-очки. Может, это тебе? Это воровской же. Еще варианты, варианты. Вот это нормально, походу. Что, ступку делаешь, братан, мне тоже? Не-не-не, все-все. Таныш билиш, коррупцияга каршимас. Я тоже таныш билиш. Коррупцияга каршимас, пул толанады, как халк толанады. Идея геппад, идея. Кеген берлады. Не понятно, зачем тебе это надо, Абди? Как тебя зовут, Саша? Я не Саша, я Джахангир, короче. Ты Александр Македонский. Джахангир. Идет. Не-не-не. Ну-ка, подожди. Не-не-не. Я одену? Мухлисис, он тоже не оденет, а? Да, не да. Дай ему тоже, да, пожалуйста. Вот это дай, пожалуйста. Да, все без очки едем. Не-не-не, не, сейчас. Не, узгарат олдис. Мене. Черт. А, мы вот там хорошо. Китики скрыли. Пират вот питан дрыгли. Madrli qilib. Mana shu mech. Ha, xullas. Mech kelganimizni nima deb? Bildirmadik, lekin bilib qolishdi. Yo, bildirmadik, bilib qolishdi. Qanaqadir shovqin qilib yurimizda. Shovqin. Ha, Abdurahim boshladi. Abdurahim Magic City'da shovqin ko'targanlar. Shuncha nima dergan bo'lar edi. Barcha yoshlarimizga mana shu Magic akvariumga tashrif buyurishingizni so'rab qolgan bo'lar edi mana mana shu yerda. Bo'lgan bo'lsa. Atmosferani ham ko'rsatamiz sizlarga, xudo xolisa. Men o'zim gidlik qilaman. Astag'firlloh, astag'firlloh, astag'firlloh. Qaysi balu, qaysi anaqa yikirishini aytaman. Astag'firlloh deysa. Bo'ldi, bo'ldi. Yo'q, yo'q. Xayolni buzuvchi insonlar ko'p ekan shuning uchun bizda. Ye? Oldimani ish paytida, mana shunda parklarda yurish yaxshimi? Demak, ish sifatida yurmiz. Yo'q, qanaqasiga ish bu yoqda aylanish. Kuzatyapmiz insonlarni, kuzatyapmiz va yangi hayot, yangi obrazlarga ega qilyapmiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizlarga hozir akvariumni ko'rsatamiz. Bitta-bitta sher aytaylik, bo'pti. Ketdi. Sher bormi menda yo'q. Ketdi. Nima bo'lmasa bo'ldi. Kechi keldirdim devon, ulsar gulro kelmadi. Keldi. Navroz keldi olamga, yugurib bordim xolamga, xola-xolat uchun. Bahr baytulmoq. Navroz keldi olamga, quyosh chiqdi olamga. Mayli, biz Navroz. Jahon sherikki. 8 mart bugun onajonlar bayrami. Sajar kunsiz. Atrofimni yig'ilib qo'shiq aytamiz barcha. Oke, anak magic ke kiri tu, anak ni kesuap bola tu, macam nak cari mana? Sudah cari mana? Abdinya. Abdinya. Korba bawa mak pa, pesanan sial pa, hasasu zuncha kopra beri, oincha. Mas kader dolar mana cari orang yang keruan bisa, igrush ke magazine bot tu bot. Anak Marsko magazine ni. Sanjar ke yang cote kela mana? Bir insanı tanıgan bo'lsangiz kerak. Gap yo'q. Gap yo'qtiryo seni. Xodimlaridan bosh. Ketdik hammamiz birga hozir baliqlarga sayohat qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salom, qalaysiz? Salom, yaxshi. Keling, qolgan qalaysiz?
Ha mana o'kinchi. Jahonam o'zbek ekanish. Kim? Ketib kering. Sayohat qilamiz. Yaxshi. Qanaqa sotdingmi? Blog ochsin. Ha, blog. Ha. Mechiga kirdi hozir. Baliqxonaga kiringlar deb aytishdi. Ha, shunday sizga. Assalomu alaykum. Ketdi hozir qo'rqinchli aloqa bo'ladi va o'zingizlar taassurotingizni oxirida bitta-bitta aytib ketasizlar. Qoldingizmi? Bo'ldi, tamam. Yo'q, hozir. Ishq bo'ldi, okey. Ishq olib keldim, o'qlamadim. O, biz keldi, boshladik. Bu nima qanaqa balolar, nosol balolar? Bu anaqa. Astalo. Mo'ylov bor ekan-a. Davom etamiz, azizlar. Vau. Voy, mana banuni qara, figura anaqa arabcha o'ynab yurar ekan. Oddiy. Bu oddiy sazan mana.